Assalomu alaykum, Farg'ona Terik bozor obunachilari. Xudo xohlasa, biz bugungi kunlarda ham boshlab olganmiz. Sizlarga arradan chiqqan to'sinlarimiz va yumaloq to'sinlarimizni narx-navolarini eng оптом narxlarda tanishtirib o'tamiz. Bizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishni esdan chiqarmang. Har kuni оптом narxlarda teriklarimizni narxlarini обзор qilamiz. Bizni manzilimiz Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahar, Qumtepa taxta bozorida joylashgan. Birinchi arradan chiqqan to'sinlarimizni narx-navolarni tanishtirib o'tamiz. Ko'rib turgan to'sinlaring 7 ga 15, uzuni 4,5 metrli to'sinligimiz. Buni narxini 130 ming so'm qilib beryapmiz. 4,5 metrlisini. 4 metrlisi jicha qoldi. Xudo xohlasa, bular ham ertaga chiqadi. 4 metrlisini 110 ming so'm qilib beryapmiz. Bo'ladi. 7 ga 15, uzuni 4 metrli. 7 ga 13, uzuni 4,5 metrli to'sinlarimiz ham bor. Bular narxini 110 ming so'mdan beryapmiz. 4 metrlisini 90 ming so'mdan qilib beryapmiz. Keyin to'g'rida 3,5 metrlisi bor. 3,5 metrlisini 70 ming so'm, 3 metrlisini 60 ming, 2,5 ini 50 ming, 2 metrlisini 40 ming so'mdan qilib beryapmiz 7 ga 13larda. Keyin chorqirralarimiz bor, 12 ga 4 стропила boblarimiz juda ham zo'r chiqqan, holatlari yaxshi. Mana, haqqoniy Mirzateri ko'kteridan chiqqan. Bular narxini 50 ming so'mdan qilib beramiz. Jupli murlatlarini 40 ming so'mdan qilib beramiz. Kalta размер lari ham bor, 3 metrliklarini 30 ming so'm, 2,5larini 25 ming so'm, ikkilarini 20 ming so'mdan qilib beramiz bularni. Vassalarimiz bor, keyin garbil vassalarimiz, shox vassalarimiz, 2 metrli lapet vassalarimiz bor, 3 xil vassamiz bor. Birinchi arzonidan boshlaymiz. 10 ming so'mdan kvadratini qilib beramiz, 2 metrli vassamiz. Garbil vassalarimiz kvadratini 15 ming so'mdan qilib beramiz. Holatlar juda ham zo'r, birga bir joyda bemalol yopaveradi bular. Endi 2 metrli lapet vassamiz bor. 2 metrli lapet vassalarimiz kvadratini, holatlar juda ham zo'r, 17 ming so'mdan qilib beramiz. Necha kvadrat desalar ham bor bundan ham. Reykalarimiz bor. 4 metrli, 3 metrli reykalarimiz 4 ming so'mdan, kalta reykalarimizni 3 ming so'mdan qilib beramiz. 4,5 metrli murlatlarimiz bor. Bularni 50 ming so'mdan qilib beramiz, 4,5 metrli murlatlarimizni. 12 ga 4 размер lari. 4 metrli yumalaq haqqoniy ko'kteridan chiqqan to'sinlarimiz ko'rikning. Endi yumalaq to'sinlarimizni tanishtirib o'tamiz. Mana shu ko'rib turganlaring 6 metrli to'sinlarimiz. 6 metrli to'sinlarimiz bularni donasini 200 ming so'mdan qilib beramiz. Holatlar juda ham zo'r. 5 metrli средний to'sinlarimiz bor. Bularni 150 ming so'mdan qilib beramiz donasini. Bolasi sonlar cheklanmagan miqdorda bu. 5 metrli baquvvat to'sinlarimiz bor keyin. 5 metrli baquvvat to'sinlarimizni donasini 190 ming so'mdan qilib beramiz. Holatlar juda ham zo'r. Yarim metrli to'sinlarimiz, 4,5 metrli to'sinlarimiz donasini 120 ming so'mdan qilib beramiz bular. 4 metrli средний to'sinlarimiz bor. 4 metrli средний to'sinlarimizni 80 ming so'mdan qilib beramiz. 3 metrli to'sinlarimiz, 3 metrli to'sinlarimizni donasini 50 ming so'mdan qilib beramiz. Holatlar juda ham zo'r bo'ladi. Xarilarimiz bor keyin, xarilarimiz metrini 100 ming so'mdan qilib beramiz. 20 20, 18 ga 18 xarilarimiz. Holatlar juda ham zo'r bo'ladi. 5 metrli средний to'sinlarimiz ham quruqlari. Bularni ham o'sha 150 ming so'mdan qilib beramiz. Yana ham qurug'ini so'raganlarga ikki pachka qoldi quruq to'sinimiz ham. Keyin 70% qurigani ham bor. Bular endi 100% qurigan. Bularni ham donasini 150 ming so'mdan qilib beramiz. Holatlar juda ham zo'r. Metrli to'sinimizni yana ham assortiroqlari juda ham ko'p, xullas, baquvvatlari bular. 190 minglik bular. Ichigacha bir xil shunaqa baquvvat bular. 6 metrli sarroflarni ham juda ham zo'rlarini olib kelib qo'yganmiz. Hammasini 80 ming so'mdan donasini qilib beramiz. Nechta desalaring bor. Holatlar juda ham zo'r, mana ko'rib turganlaringdaqa tekis. Xudo xohlasa. Buni oldida truba ham xijolat tekislik bo'yicha. Mana 80 ming so'mdan bularni qilib beramiz. Bularda 50 mingligi ham bor. 6 metrli стропила lar. Mana 6 metrli стропила larni 50 ming so'mdan qilib beramiz donasini. 4 metrli lagalar bor. 4 metrli lagalar donasini 40 ming so'mdan qilib beramiz bularni. Holatlar juda ham zo'r. Shiferlarimiz bor, Quvasoy Yevro, Quvasoy chek, ekazali shiferlarimiz. Bularni donasini 46 ming so'mdan qilib beramiz. Xudo xohlasa, 3 yil garantiyasi bilan. Metalli sarroblarimiz ham tugab qoluvdi. Xudo xohlasa, kimga shunaqa sifatli teri mahsulotlar zarur bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Ishlarni juda ham chiroyli qilib bitkazib beramiz. Sog' bo'linglar.